Yine bir yaş şagirdimiz bu. Keyin Xudo xolasa Fotiha uyog'i Sho'xtovga navbat beramiz. Ozgina sabr qilamiz. Hozir yana bir yosh shogird san'atkorimiz taklif qilmoqchiman. Undan oldin men aytib o'tmoqchimanki, men 22 yil bo'ldi to'y xizmatida yurgan bo'lsam, mana shu turkman to'ylarga meni taklif qilgan ajoyib do'stim, hamkasbim, ham pedagog, ham baxshi Hemrajon Mamedov tashrif buyurgan. Endi men unga navbat bersam, Muzaffar Ali ko'p san'atkorlari bor. Shuning uchun mayli, mana yosh chiqib kelyapti, men o'g'limga navbat bera qol deb iltimos qildilar. Dilshodjon Yo'ldoshboyev, marhamat. Rahmat, sağ olun. Toylar qutlu bo'lsin. Can, qadirdonim, shogirdim.
Sağ olun, salamat olun. İcadi barkamallık tülemiz. Ağızda asliyiz. Uzbekistan'da hizmet kursatken artist degen unvonlarni olganingizda yoningizda turish hammamizga nasib qilsin. Sağ olun. Şimdi...